Assalomu alaykum. Jahonda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda. Rossiyada muhojirlarni urushga jo'natish bo'yicha qonun loyihasi tayyorlanmoqda. NATO admirali alyans davlatlarini konfliktga tayyorlanishga chaqirdi. Yevropa ittifoqining Ukrainaga yordami 16 milliard yevroni tashkil qildi. Milan shahri markazida portlash yuz berdi. Pokiston oliy sudi Imron Xonni zudlik bilan ozod qilishni buyurdi. Rossiya Davlat Dumasi mamlakat fuqaroligini olgan muhojirlarni Ukrainadagi urushga yollash imkonini beruvchi loyihani tayyorlamoqda. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Deputat Mikhail Matveyevning so'zlariga ko'ra, Markaziy Osiyo va Kavkaz ortidan kelganlarni maxsus operatsiyaga chaqirishga ruxsat beruvchi, shuningdek, ulardan oldingi chiziqda qurilish batalyonida foydalanishga chaqiruvchi qonun loyihasi tayyorlanmoqda. Tashabbusim boshqa vatani va pasporti bo'lmagan ruslarning harbiy majburiyatlarini Rossiya fuqaroligini olgan migrantlar bilan tenglashtirishdan iborat. Gap Rossiya armiyasining mavjud bo'linmalari o'rtasida taqsimlash uchun safarbarlik va harbiy xizmatga chaqirish imkoniyati haqida ketmoqda. Ularning soni har bir vizvodda 2-3tadan ko'p bo'lmasligi kerak. Shunda ularning yurtdoshlari harbiy intizomni buzmaydi, deydi Matveyev. U migrantlardan jang maydonida oldingi pozitsiyada qurilish batalyoni sifatida foydalanishini qo'shimcha qildi. Deputat qonun loyihasining tayyorlanishini endi ikki fuqarolikka ega bo'lganlar muddatli harbiy xizmatga chaqirilmasligi bilan izohladi. Ular faqat shartnoma bo'yicha Rossiya qurolli kuchlariga qo'shilish uchun ko'ngilli bo'lishi mumkin, ta'kidladi deputat. Shuningdek, Matveyev hokimiyat va maxsus xizmatlarning migratsiya va demografik muammoga yondashuvini tubdan o'zgartirmasdan turib muammoni hal qilib bo'lmasligini aytdi. Shimoliy Atlantika alyansi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan konfliktga tayyor bo'lishi va mudofani mustahkamlash uchun ko'proq choralar ko'rishi kerak. Bu haqda NATO harbiy qo'mitasi rahbari admiral Rob Bauer ma'lum qildi. Xatoga yo'l qo'ymang. Rossiya Ukrainadagi harakatlari bilan to'xtamaydi. Uning ambitsiyalari o'z chegaralaridan ancha uzoqda. Biz buni Abxaziya va Janubiy Osetiya, shuningdek, Pridnestrovyeda ham ko'rdik. Rossiya borgan sari xalqaro tartib asoslarini qo'zg'atmoqda. Afsuski, ular NATOni jamoaviy mudofaaning yangi davriga olib bordi, dedi u. Admiralning so'zlariga ko'ra, NATO sovuq urush davridan beri jiddiy mustahkamlanishga erishgan, biroq bu ish hali yakunlanmagan. Biz har qanday lahzada konflikt yuzaga kelishi ehtimoliga tayyor bo'lishimiz kerak. NATO ko'p yillar davomida ushbu yangi davrga tayyorgarlik ko'rmoqda. NATO harbiy bo'limlari Rossiyaning tobora agressiv xatti-harakatlarini kuzatmoqda. Biz birgalikda sovuq urushdan beri jamoaviy mudofaaning eng katta mustahkamlanishini amalga oshirdik. Ammo bu ish hali tugamagan. O'tgan yili dunyoda juda ko'p o'zgarishlar kuzatildi, ammo NATO qo'ldan keladigan yaxshi uddalaydigan narsani bajaradi. Birlashish, moslashish va himoya. 3 million 200 ming harbiylarning qat'iyati va fidoiyligi o'zgarmasdir, deya xulosa qildi admiral Bauer. Ukrainaga Yevropa ittifoqi mamlakatlari va tashkilotlari tomonidan berilgan umumiy yordam 16 milliard yevroni tashkil qildi. Bu haqida Yevropa ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Josep Borrell mudofa va xavfsizlik bo'yicha Yevropa konferensiyasida aytib o'tdi. Yevropa ittifoqi davlatlari va tashkilotlari birgalikda 16 milliard yevro miqdorida yordam ko'rsatdi va bu yordam hali davom etadi, dedi u. Milan markazida portlash sodir bo'ldi. Portlash natijasida bir nechta avtomobil yonib ketgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, to'xtab turgan furgon portlagan. Portlash sodir bo'lgan joydagi maktab va turar joy binolari evakuatsiya qilindi. Hozircha voqea oqibatida halok bo'lgan va jabrlanganlar haqida ma'lumot yo'q. Pokiston oliy sudi sobiq bosh vazir Imron Xonning hibsga olinishini noqonuniy deb topdi va uni zudlik bilan ozod qilishni buyurdi. Bu haqda Reuters xabar berdi. Imron Xon korrupsiyada ayblanib hibsga olinishi ortidan Pokistonda ommaviy norozilik namoyishlari va tartibsizliklar boshlangan edi. Oliy sud Imron Xonga qarshi barcha sud jarayonlarini bekor qildi.
Undan juma kuni ertalab Islomobod Oliy sudiga kelish so'ralgan degan Imronxonning advokati Babar Avan. Imronxon o'ziga qarshi har qanday qonun buzarlikni rad etadi. Uning hibsga olinishi natijasida yuzaga kelgan zo'ravonliklar og'ir iqtisodiy inqiroz bilan kurashayotgan 220 million aholisi bo'lgan mamlakatdagi beqarorlikni yanada kuchaytirdi va xalqaro valyuta jamg'armasi yordamini tezda qayta tiklash umidlarini puchga chiqardi. Imronxon tarafdorlarining politsiya bilan to'qnashuvi, harbiy inshootlarga hujum qilishi va boshqa hukumat binolari va mulkiga o't qo'yishi natijasida 2000 ga yaqin odam hibsga olindi va kamida 5 kishi halok bo'ldi. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz. Voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Omon bo'ling.